إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'ni peygamber kılıp cönetken vakitte yegane garip haletlerde bütün şirku hurafat mutfaraslik bilen turgan alemge peygamber kılıp cönetti. Hasad bilan to'lgan olamga payg'ambar qilib jo'natdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yagona payg'ambar bo'lib Alloh subhanahu va taolo tarafidan jo'natilgan, Alloh bu kishining dinini hamma dinlarga oliy qilishligi uchun jo'natgan edi. Agar kishilarga Muhammad alayhissalom olib kelgan yo'l yarim asrga bormasdan, balki chorak asr ichida yer kurrasining yarim qismiga yaqin joylarigacha egallab dini islomni nuri yo'llarga yetib boradi desa, buni hech qaysi kishi tasdiqlamasdi. Xuddi o'shining davrlarida johil kishilar tasdiqlamaganga o'xshagan. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga toza fitrat egalaridan bir jamoa iymon keltirdi. Atroflariga pokiza ashablar jamlanishdilar. Bularning ko'pchiliklari makkaliklar edi va ba'zi bir makkaning tashqarisida joylashgan qabilalardan ham kishilar bor edi. Qaysi bir iymon keltirgan kishi bo'lsa, Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning atroflarida jamlangan kishilar iymon keltirgan kunidan g'arib bo'lishgan edilar. Uylarida g'arib edilar. O'zlarining qabilalarida g'arib edilar. Ular bütün musibatning hamma turiga, tuhmat, masxaraning hamma turiga giriftor bo'lishgan edi. Alloh subhanahu va taolo shuni iroda qilgan edi. O'zining dinini qabul qiluvchi kishilar bu dinni biror bir martaba, yoinki mol-u dunyo, yoinki boshqa bir dunyoviy maqsadlar uchun qabul qilmaydigan zotlarni Muhammad alayhissalomning atrofida jamlanishligini iroda qilgan edi. Shuning uchun ham shunday zotlar iymonni qabul qilishlari bilan bu musibatning hamma turi iymonni qabul qilgan kishilarga kuchaydi. Alloh subhanahu va taolo shunday bo'lishligini iroda qildi. Chunki bu iymonni qabul qilgan kishilarga kelajakda qiyomatgacha bo'lgan bashariyatning yuki, amonat yuki yuklanadi. Mana bu amonat nihoyat darajada bir og'ir amonatdir. Va bu davrda iymonni qabul qilgan kishilar qiyomatgacha bo'lgan bashariyatning iymon qabul qiladiganlariga namuna bo'lib qolishlari kerak va islomning yo'li nima ekanligi ma'lum bo'lib qolishligi kerak. Undan tashqari bu iymonni qabul qilgan kishilarga doim sabrga chaqirildi.
ularga qarshi biror bir zararli ish qilishlikdan man qilinishdi. Vallohu a'lam, buning siri yana bittasi aqida insonning qalbiga o'rnashgan vaqtida u hamma narsadan qiymatbaho narsa ekanligi aqidaning dushmanlariga ko'rinishligi kerak edi. Haqiqatda ham shunday bo'ldi. Aqidani qabul qilgan kishilar o'zlarining xonadonlarida g'arib bo'lishdi. Hamma tajribaning suratiga duchor bo'lishdi. Aqidani qabul qilingan kishilar ba'zilar qatl qilindi. Ba'zilar xonadonlardan haydaldi. Ba'zilar aqidani sahih, aqidani qabul qilgan kishilar qabilalari bilan boshqa qabilalar aloqalarini uzishdi. Bu aqidaning dushmanlari ko'rishdiki, bunchalik azoblar kuchaygan sari bu aqidada mustahkam qilayotgan narsa nima ekanligini ma'lum bo'lib qoldi shun bilan. Va shuning uchun bu aqidani tekshirishlikka ba'zi bir aqidaning ashaddiy dushmanlari ham buni tekshirishlikka majbur bo'lishdi. Haqiqatda ham inson bir odamning dunyoviy holatda yaxshi, hamma tomondan mamnun bo'lib turgan odam, hamma tarafdan hurmatda bo'lib turgan odam aqidaga shunchalik qabul qilgandan keyin u holatlardan mahrum bo'lib ozor kuchaygan sari aqidani ushlashiga mustahkam bo'lsa, har qanday odam o'ylab ko'radiki, bu dunyodagi ko'ringan rohatlaridan, lazzatlaridan qandaydir bir shirinroq narsani topganga o'xshaydi deb aqida o'rganishlikka sabab bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo mana shuni iroda qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu dinga yordam berishlikda o'zlarining atroflaridagi kishilar bilan birga davom etdilar. Tobiylari ko'paydi. Alloh subhanahu va taolo Makka dan Madinaga hijrat qilishlikka buyurdi. Bu kishi ashablar hammalari hijrat qilishdilar. Alloh subhanahu va taolo Madinalik ansorlarning qalbiga shunday muhabbat berdiki, buni bashariyatda qaytib bu muhabbat takrorlanmadi birodarlar. Bu muhabbat molni berishlikni o'zini muhabbat emas edi. Yoyinki joylarini berish yo boshqa narsalarini berishlikni bilan emas edi, balki isor edi. Isor muhabbatning eng yuqori bosqichidir. Isor o'zi muhtoj bo'lib turib boshqaga berishligidir. Bu narsa ansorlar qalbida topilgan isor qaysi bashariyatda bunchalik ko'p jamoalar ichida takrorlanmadi. Harbiy suratda takrorlangan bo'lsa ham, bunchalik jamoaga nisbatan isor takrorlanmadi. Bizga kifoya qiladiki, biror bir muhojir Madinada ansoriyning uyiga tushmadi, magar chek bilan tushdi. Ya'ni o'rtada qur'a tashlandi, chek tashlandi-da, shunchalik ularga muhojirlarga qolib ansorlarning ko'pligidan biror bir muhojir ansorlarning uyiga cheksiz tushmadi birodarlar. Alloh subhanahu va taolo Rasul sallallohu alayhi va sallamga Fathi Makkani berdi. Makkaning fathi bilan juda ko'p odamlar islomni qabul qildi. Chunki islom dushmanlari o'zi chiqarilgan vatanni yana qaytib u yerga g'olib bo'lishligini kutardi. Agar g'olib bo'lsa haqiqiy payg'ambar, bo'lmasa haqiqiy payg'ambar emas deb kutardi. Makka fath qilingandan keyin islomni son sanoqsiz odamlar qabul qildi. Endi bu qabul qilganlar ichida albatta islomning shavqatini ko'rib ham qabul qilganlar nihoyatda ko'p edi. Alloh subhanahu va taolo Rasuli sallallohu alayhi va sallamni dunyodan o'tguncha o'zining katta ne'matini berdi. Butparastlik, shirk jaziratul arabda yo'qoldi. Yahudiya islomning ashaddiy dushmanlik qilgan birinchi islomda uchuq paydo bo'ldi. Bu
tabiatan Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallamdagi shaxsiyat boshqa kishida yo'q edi. Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallamdan keyin Abu Bakr radhiyallohu anhu xalifa bo'ldilar. Xalifa bo'lib saylanishlarida ba'zi bir holatlar bo'ldida, bu islomdagi birinchi uchib paydo bo'ldi. Abu Bakr radhiyallohu anhu xilofatidan keyin Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu xalifa bo'ldilar. Olamni adolatga to'ldirdilar. Bu kishining xilofat muddatlari 10 yildan ko'ra ko'proq muddat bo'lgan bo'lsa, bu kishining hayotlari juda ham bir samarali hayot bo'ldi-da, bu davrda islom adolati faqat musulmonlarning o'zi emas, balki boshqa bir millatlar ham islomning adolatidan bahramand bo'ldi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam kelajak holatlardan xabar bergan edilar ba'zi bir sahobalarga. Umar ibn al-Xattob havorijlardan bo'lgan bir mal'un shaxs orqali shahid qilindilar. Bu kishi ertalabki namozda shahid bo'ldilar. Usmon radhiyallohu anhu 3-chi xalifa bo'ldilar. Bu shahodat bilan islom xalifasining shahid qilinishligi albatta hayotda ancha bir holatlarni paydo qildi. 3-chi Usmon radhiyallohu anhu xalifa bo'ldilar. Bu kishining hayotlari ham nihoyat darajada ko'p samarali hayot bo'ldi. Bu kishining davrlarining oxirida ba'zi bir islomga islomning ko'p mag'zini tushunmasdan islomning butun Fathi Makka shular sababli islomni qabul qilgan, iymonlari qalbida barqaror bo'lmagan, ba'zi bir og'ir bosqichlarni bosib o'tmagan odamlar tarafidan fitnalar bo'lib, bu fitnalarning oqibati Usmon radhiyallohu anhu ning shahid bo'lishligi bilan tamom bo'ldi. Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu islom ummatining eng katta olimlaridan Qur'on va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislariga nihoyat darajada mohir bo'lgan bu zot xalifa bo'ldilar. Xalifa bo'lishlari davrida nihoyatda og'ir kunlarda xalifa bo'ldilar. Va bu kishining oxirgi hayotlari ham shahodat bilan tamom bo'ldi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'zlaridan keyingi xilofatning 30 yil davom etishligini haqiqiy xilofati roshida, haqiqiy xilofatning 30 yil davom etishligi bilan xabar bergan edilar. Mana bu bilan islomda ba'zi bir og'ir musibatlar paydo bo'ldi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ba'zi bir sahobalarga ba'zi kelajak holatlarni bayon qilgan edilar. Huzayfa ibn al-Yamoniy radhiyallohu anhu ga ko'p sirlarni aytgan edilar. U kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sirlari deb laqablanadilar. Umar ibn al-Xattob xalifalik davrlarida ba'zi bir fitnalardan so'radilar. So'raganlarida kishining moli va o'zidagi fitna moliga aldanish fitnalarini gapirganlarida men umumiy katta fitnalar haqida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan nima eshitgansiz deganlarida u kishi bundan xabar berdilar. Fitnaning darvozasi fitnaning oldida darvoza bor dedilar. Shunda darvoza ochiladimi, sindiriladimi dedilar. Umar ibn Xattob so'raganlarda Huzayfa ibn al-Yamoniy darvoza sindiriladi dedilar. Bo'lmasam u darvoza sindirilsa bekilmaslikka loyiq dedilar. Bu narsa Umar ibn Xattobning shahid bo'lishlariga ishora edi. Darvoza Umar ibn al-Xattob edilar. Darvoza bekik, ya'ni Umar ibn al-Xattob siz turibsiz, fitnalarga yo'l qo'ymasdan turibsiz. Siz darvoza sindiriladimi deganda, keyin bu kishi shahid bo'lganlardan keyin ashablar so'rashlarki, darvozani kimligini Umar ibn al-Xattob bilarmidilar shu so'zingiz deganlarda, ya'ni kechagi kunning o'tganligi qancha aniq bo'lsa, Umarga shunchalik aniq edi bu so'z deganlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam
o'zlaridan keyingi holatlarni aytib فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ فَتَيْرَا اِخْتِلَافًا كَثِيرًا Menden keyingi yaşaganlar ko'p ixtiloflarni ko'radi. Ko'p qarama-qarshiliklarni ko'radi. Shunda mening sunnatimni oziq tishlar bilan mahkam ushlanglar deb yo'llagan edilar. Va o'zlarining sunnatlarini g'arib bo'lib qolishligiga ishoralar va ochiq so'zlar ham aytgan edilar. Bugungi darsimizda men agarchi g'ariblar haqida darsimizda bir aytib o'tgan bo'lsam ham, bugungi darsimizda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam g'ariblar haqida nima so'zlar aytganlar va ular kimlar va ularga qanday bashoratlar berganlar, mana bu haqda bir ikki so'z aytmoqchimanki, hozirgi vaqtda ham haqiqiy islomni ushlab, sunnatni mahkam ushlagan odamlarning yana ham iymonlari mustahkam bo'lsinki va har qanday holatda ham o'zlarining iymonlarini mahkam ushlasinlarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning bashoratlariga sazovor bo'lsa ajab emas. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan g'ariblik haqidagi bo'lgan hadis sharif turli iboralar bilan va turli raviylar orqali rivoyat qilishganlar. Bu hadis sharifni 20 tadan ko'ra ko'proq sahobalar rivoyat qilganlar. Mana bu hadislarning iboralari shundan iborat. Bismillahir rohmanir rohim. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qiladilarki, innal islama bada'a ghoriban va sayaudu ghoriban kama bada'a وهو يأرز بين المسجدين كما تأرز الحية في جحرها اسلام غريب بولب باشلنگن من آيتي بسي براد الله اسلام غريب بولب رسول الله صلى الله عليه وسلم özleri başladılar اوشنو yollarını kabul kılgan adamlar dünyadaki hemen mertebeden mahrum buluştular meğer Allah'ın huzurudaki mertebeleri açtı. Takrar etmemiz. İslam'ı kabul kılgan adam aramı yokaladı. Çünkü o endi o özü bilen Allah'ın ortasını tüzetçiliği bilen bütün digana bulup adamlar bundan yatın kıraş başlanadı. Bulup hem İslam'ı bilmeyen adamlar arasında o hakiki İslam'ın ayçiliği misalisin yok şeydi ki bir kopal tüngeğini aldı da qo'lida boltayu qayeridan ursam buni bir ajralar ekan deb hayron bo'lib turgan. Siz sunna islomning haqiqatini aytsangiz, uning jaholati vahshiyligi kuchayib boraveradi. Mana bu soatda inson hayron bo'lib qoladi. Inson masxaraga duchor bo'laveradi. Shu vaqtda g'urbatni his qiladi. Shu g'urbatni his qilgan vaqtida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning g'ariblarga bergan bashoratini eslashlik unga quvvat beradi. Islom ikkita masjid, ya'ni Masjidul Harom va Masjidun Nabiy sallallohu alayhi va sallam Makka va Madina o'rtasiga joylanib qoladi. Xuddi ilon inida shunday to'planib joylanib qolgan dedi. Hadislarning iboralariga diqqat bilan quloq solishligingizni talab qilardim. Imom Muslim rivoyat qilganlar jami sahihlarda. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan sunnat mundagi hadis sharif Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytilarki, "Bada al-islam ghoriban va sayaudu kama bada'a ghoriban fatuba lil-ghuraba." Islom g'arib bo'lib boshlangan. Va qanday boshlangan bo'lsa kelajakda g'arib bo'lib qoladi. G'ariblarga jannat bo'lsin dedilar. Imom Muslimning jami sahihlarida keltirilgan hadis sharif. Kathir ibn Abdullah ibn Amr ibn Auf ibn Zayd ibn Mulihha an abihi an jaddihi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shu rivoyat asosida bizga payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan shu hadis sharif yetib kelganki,
inna dina la ya'razu ila al-hijazi kama ta'razu al-hayyatu ila juhriha wa la ya'qilanna ad-dinu min al-hijazi ma'qal al-ardiyah min ra's al-jabal inna dina bada'a ghariban wa yarji'u ghariban fatuba lil-ghuraba alladhina yuslihuna ma afsada an-nasu min ba'di min sunnati. Din hijozga joylanadi, ilon iniga joylangan deydilar. Ilon inida nihoyat darajada ixcham bo'lib o'rnashadi. Din hijozdan shunday hijozga o'rnashadiki, xuddi tog'ning tepasidagi urg'ochi echki o'rnashgan joyga o'rnashgan deydilar. Echkining urg'ochisi xususan nihoyat darajada inson chiqa olmaydigan joyga joylanadi. Shu yerga u shu yerda o'zini in quradi. Din g'arib bo'lib boshlangan, g'ariblikka qaytadi. G'ariblarga jannat bo'lsin. Kim g'ariblar? Odamlar mendan keyin buzgan sunnatlarimni isloq qilib o'nglaganlar dedilar. Mendan keyin dedilar sunnatlarimni buzadi odamlar dedilar. Mana shu sunnatlarimni isloq qilib o'nglaganlar g'ariblar dedilar. Chunki hozir sening o'zingda bugundan sunnatlarni ihyo qilishni boshlang, g'arib bo'lib qolasiz. Yakka qolasiz birodarlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlarining hech qanday hozirgi xalqqa qadri qolmagan birodarlar. Odamlar mendan keyin buzgan sunnatlarimni isloq qilgan kishilar g'ariblar dedilar. Birodarlar, ota-onasidan ajrab qolgan odam ham g'urbatni sezadi. Bu hayot albatta bir kun ajraymiz. Inson tanho qolishlik bir tomondan g'urbatni sezadi, lekin haqiqiy jannat bo'lsin bunda kofirlar ham ajraydi birodarlar. Yahudlar ham ota-onasidan ajraydi. Eshaklar ham ajraladi. Bunda biz g'aribman deb faxrlanishga haqqimiz yo'q. G'arib sunnatni isloq qiladi. Sunnatni o'nglaydi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan keyin. Shu sunnatni isloq qilgan odamlar buzib yo'qotib tashlagan sunnatlarni ihyo qilib vujudga keltirgan kishilar g'ariblardir. Imom Tirmiziy o'zlarining jami sahihlarida keltirganlar. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, Islom g'arib bo'lib boshlangan, qanday boshlangan bo'lsa g'ariblikka qaytadi, g'ariblarga jannat bo'lsin dedilar. Imom Tirmiziy rivoyatlarida keltirilgan. Abu Dardo, Abu Umoma, Voilatu ibn al-Asqa, Anas ibn Malik, to'rtta ulug' sahobalardan rivoyat qilingan hadis sharifda har birtalari alohida rivoyat qilgan. Men rivoyatni qisqartirishlik uchun umuman olib kelyapman. Aytdilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam innal islomi bada g'ariban. Islom g'arib bo'lib boshlangan. Va sayaudu g'ariban, g'ariblikka qaytadi. Qolu ya Rasululloh va manil g'uraba? G'ariblar kimlar dedi deshtilar. Qala alladina yasluhuna ila fasadan nas va la yumaruna fi dinillah va la yukaffiruna ahadan min ahli at-tauhid bi dhanbi. Tabaroni rivoyat qilgan hadis sharifda Islom degi g'ariblar dedilar, odamlar buzilganda o'zlari o'nglangan odamlar. Buzilgan odamlarning ichida salohiyatli odamlar. Ular Allohning dinida janjal qilishmaydi. Allohning dinida shaniga tuhmat, boshqa narsalarni janjal qilib o'tirmaydilar. Va ahli tauhidni Allohning yakka o'ziga ibodat qilayotgan ahli tauhidlardan birovni gunoh sababli kofir deyishmaydi. G'ariblar shular dedilar. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan Ibn Majja sunanlarda keltirilgan hadis sharifda innal islomi bada'a g'ariban va sayaudu g'ariban fatuba lil-ghuraba shu ma'nosi rivoyat qilingan. Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis sharifda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan eshitdim deydilarki, innal imana bada'a g'ariban va sayaudu kama bada'a fatuba yawma idzin lil-ghuraba idza fasada an-nas
والذي نفس أبي القاسم بيده ليأرزن الإيمان بين هذين المسجدين كما تأرز الحية في جحرها. يأرز يأرز أكل نور هذا إيمان غريب بولب باشلنجن وغريب لكي قيتده شو كندا غريب لكي قيتكن دي غريب لرجع جنة بسن دلد odamlar buzilganda salohiyatli bo'ladi dedilar. Abul Qosimni ruhi qo'lida bo'lgan zotga qasam ichamanki dedilar. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Allohga qasam ichdilarki, iymon bu ikkala masjid o'rtasida ilon inida jamlangandek jamlanadi dedilar. Ba'zi rivoyatlarda islom, ba'zida iymon dedilar. Ikkala masjid, Masjidul Harom va Masjidun Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Jabir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis sharifda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytilarki, innal islama bada'a ghoriban va sayaudu ghoriban fatuba lil ghuraba. Qala va manil ghuraba ya Rasululloh? Qala alladina yaslihuna idza fasada an-nas. Bu ma'no ham, ya'ni rivoyatlar Imom Tabaroniy rivoyat qilganlar, mana bu avvalgi hadisning mazmuniki, odamlar buzilganda o'nglangan odamlar g'aliblar dedilar. Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma bu kishidan rivoyat qilingan hadis sharifda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam biz ozlar dedik, shunday dedilarki, tubalil ghuraba, g'ariblarga jannat bo'lsin dedilar. Faqila manil ghuraba ya Rasululloh? G'ariblar kimlar ya Rasululloh deganlarda aytdilarki, unasun solihuna fi unasin su'in kaseerin man ya'sihim aktsaru mimma yusi'uhum. Salohiyatli kishilar ko'p yomon odamlarning ichida dedilar. Ularga itoat qilmaganlar itoat qilganlardan ko'ra ko'proq bo'ladi. Sunnatni gapirsangiz birodarlar, itoat qilmaydigan odam ko'payadi. Shuning uchun hozirgi vaqtda ko'p ba'zi bir musulmon birodarlar islomni bir bunchalik sunnatlarni qilishlik qiyinga o'xshab qolmanib, qiyin emas birodarlar sunnatni qilishlik. Lekin buzilgan odamlarning ichida sunnatni qilishlik qiyin. Shuning uchun ko'p odam sizga itoat qilmay qo'yadi. Shuning uchun itoat qilmaydigan odamlar ko'payganligiga chidolmaydi-da, u sunnatdan voz ketadi. Mana shunday bir yengilroq deb yo'l topib olib ish qiladigan kishilar ko'p. G'arib bo'lmas u. G'arib chunki sunnatni ihyo qilgan vaqtida uning atrofida odam ozayib qoladi, birodarlar. Ko'ksiga e'tiqoddan urayotgan odamlar birdan ko'ksiga urishi yo'qolib, o'zi ham yo'qolib ketadi. Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma bu kishilar rivoyat qilinadiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytlarki, ahabbu shay'in ila Allohi al-ghuraba. Qila va manil ghuraba? Qala al-farraruna bi dinihim yab'athuhum Allohu azza va jalla yawm al-qiyamati ma'a Isa ibn Maryam alayhi salam. Imom Ahmad musnadlarda keltirilgan hadis shariflardan shu kishi rivoyat qilganlar. Allohga eng suyumli narsa g'ariblar dedilar. G'ariblar kimlar deganlar, dinlarini olib qochgan odamlar. Ya'ni dinini olib qochgan, molini olib qochgan emas. Moli bilan dini turibdi, birodarlar. Shunda dinini olib qochgan, molini qo'yib ketavergan. Hamma narsasidan dini aziz bo'lgan odamlar. Dinini doim olib qochib yurgan. Sabni Maryam alayhissalom bilan birga mahşerde turgizadi. Çünkü İsa aleyhisselam garip o kişi doim dinlerini ap kaçıp alıp yürgenler. O kişi keçesi kayar keçirgen bosa şiir dukla geller. O kişi nihayette garip bu geller. Allah'ın uluh bendesi. Uluh peygamberi. Hazırki vakitte nesaralar İsa ibn-i Meryem'ni Allah'ın oğlu deyip ibadet kılıyetgeller. O kişini kuvup, ularının ecdadları kuvup, öldüremem deyip kuvup yürgen. Isa aleyhisselam Allah'ın uluh peygamberlerden, İncil sahibi bu kişi. Başka hadis-i şeriflerde ham hutta ilan inige caylengendik caylanışlığını Abdurrahman ibn sana bu kişi rivayet kıladiler ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den şu hadis-i şerifini işkenliklerine. Bu ham müsnedde İmam Ahmed'in müsnedlerde keltirilen hadis-i şerif. Sahl ibn Sa'd ibn Sa'idiydan rivoyat qilingan hadislarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam islom g'arib bo'lib boshlangan g'ariblikka qaytadi dedilar. G'ariblarga jannat bo'lsin. Shunda so'rashdilarki, g'ariblar kimlar ya Rasululloh deyishganlarda, alladina yasluhuna inda fasadin nas. Odamlar buzilganda salohiyatli bo'lgan kishi dedilar.
Salmon Farsi radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis sharifda ham islomning g'arib bo'lib boshlanganligi va g'aribligiga qaytganligi rivoyat qilingan. Bu Imom Tabaroniy rivoyat qilganlar. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis sharifda ham ko'p kishi mazmun rivoyat qilingan. Bu kishi Haysami majma'larda zikr qilganlar. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda ham ko'p kishi mazmun bo'lib, bu kishi Haysami majma'da bu hadisni ham zikr qilganlar. Abu Musa al-Ash'ariydan rivoyat qilingan hadis sharifda la taqumu sa'atu hatta turwa al-ardu daman va yakuna al-islamu ghariban. Qiyomat bo'lmaydi dedilar. Yer qon bilan sayrab qilinguncha dedilar. Ya'ni qiyomatga yaqin shunday janglar, urushlarning ko'p bo'lishligini xabarni berdilar va islom g'arib bo'ladi, ina qiyomat bo'ladi dedilar. Bilol ibn Mirdosin Sizoriy rivoyat qilgan hadis sharifda ham islomning g'arib bo'lib boshlanganligi mazmunda hadis keltirilgan. Buni Imom Buxoriy o'zlarini tarixlarda zikr qilganlar. Bakr ibn Amr al-Mu'asiriydan rivoyat qilinadiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tuba lil g'uraba dedilar. G'ariblarga jannat bo'lsin dedilar. Va g'ariblarning sifatini aytib qo'ydilar. Allazina yumsikuna bi kitabillahi hayna yutrak va yuallimuna bis sunnati hayna tutfa. Ba'zi rivoyatlarda va ya'maluna bis sunnati hayna tutfa. Allohning kitobidan voz kechilganda Allohning kitobini mahkam ushlaydigan kishilar dedilar. Allohning kitobini birodarlar hozir hamma qaramay qo'ydi. Alloh nimaga buyurdi bu narsani qaramay qo'ydi. Shunda Allohning kitobini mahkam ushlashadi. Ahli Qur'onlar ya'ni Qur'onni mahkam ushlaganlar. Sunnatni odamlarga o'rgatishadilar sunnatning nurini o'chirilganda. Yo'inki boshqa vaqtda sunnatga amal qilishadilar. Sunnatning nuri yo'qib qolganda. Ya'ni odamlar sunnatni ishdan chiqarganda. Men shu yerda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan Abdulloh ibn Amr ibn al-As mana bu joyda rivoyat qilyaptilarki, ahabbu shay'in ilallohil g'uraba. Ya'ni Allohga eng suyumli narsa g'ariblar deyilyapti. G'ariblarni Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'rishligini aytilyapti. Nima uchun? الله سبحانه وتعالى قرآن كريم ده قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم الله يحشكر من ديجان قدم لرجاء نينجا إرجاشن دب أيتين جاس الله تعالى محمد عليه السلام جاء وكش رسولك إرجاشكن دان كجين الله أني يحشكر ده الله أني يحشكر من ديجان دعوة همامز دبار رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء إرجاشتك بو دعوة ده صادق ولمز Agar ergashmasak, bu da'voda sodiq bo'la olmaymiz, birodarlar. Agar shu da'voimizda sodiq bo'lib ergashsak, Alloh bizni yaxshi ko'radi. Alloh yaxshi ko'rgandan keyin hech kim bizga zarar yetkaza olmaydi. Alloh subhanahu va taolo ning valisi bo'ladi. Kim rasuliga ergashsa, valisi bo'ladi. U Allohning valisi, valilarining ustozi Muhammad alayhisalom. Qur'onni, hadisni mahkam ushlagan odam rasuliga ergashgan kishidir. Amal qilgan odam rasuliga ergashgandir. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hadisi qudsiy rivoyat qilib Alloh azza va jalladan innalloha ta'ala qala man aada li valiyan faqad azantuhu bil harb. Kim mening do'stimni dushman qilsa, unga jang e'lon qilaman dedi. Agar bir kishi Allohni yaxshi ko'raman deb da'vo qilib rasuliga mustahkam ergashsa, Alloh unga jang e'lon qiladi agar bilan jang qilgan odamga. Ya'ni Allohning do'stiga kim dushmanlik qiladigan bo'lsa, Alloh u unga jang e'lon qiladi. Demak, biz birinchi dushman bizdan mag'lub bo'lishligini xohlasak, biz rasuliga ergashmoqligimiz kerak. Har bir amalda rasuliga ergashmoqlik kerak. Allohning himoyasiga o'tamiz, birodarlar. Undan tashqari kishi odamlar o'rtasida bir muhabbat qozonishligini ba'zi vaqtda xohlaydi. Albatta Allohning mu'min bandalarining muhabbat qilishligi sizga bir buni orzu qilishlik ayb emas. Lekin bu muhabbat odamlarning muhabbatini qozonishlikni yagona bitta yo'li bor. Agar inson odamlarning ko'nglini olib muhabbat qozonaman desa 90 kun xursand qilib bir kun beparvo bo'lib qolsa, shu kuni sizdan xato bo'ladi. Insonlarning muhabbatini
insonlarga qarab turib ularning roziligi orqasi bilan olib bo'lmaydi birodarlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadiki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, "Iza ahabballohu ta'ala al-'abda nada Jibrila, inna Alloha ta'ala yuhibbu fulanan fa ahbibhu fa yuhibbuhu Jibrilu, fa yunadi fi ahli as-sama'i inna Alloha yuhibbu fulanan fa ahbibhu fa yuhibbuhu ahli as-sama'i, thumma yudha'u lahu al-qabulu fi al-ard." Muttafaqun alayhi hadis sharif. Alloh taolo bir bandani yaxshi ko'rsa, Jibril alayhisalomga nido qiladi. Alloh falonchini yaxshi ko'radi deb nido qiladi. Siz ham yaxshi ko'ring deydi. Jibril alayhisalom uni yaxshi ko'radi. Va osmon ahliga nido qiladiki, Alloh taolo falonchini yaxshi ko'rdi, hammanglar yaxshi ko'ringlar deydi. Osmon ahli yaxshi ko'radi, keyin yerda qabuliyat vujudga keladi. Demak, yerdagi odamlarga maqbul bo'lishlik uchun Alloh yaxshi ko'rishligi kerak birinchi. Allohni yaxshi ko'rishlik uchun nima qilishimiz kerak? Qul in kuntum tuhibbuna Alloha fattabi'uni yuhibbukumulloh. Agar Allohni yaxshi ko'raman desanglar, ayting Muhammad alayhisalom Allohni yaxshi ko'raman deganlarga menga ergashinglar deng. Shunda Alloh yaxshi ko'radi. Alloh yaxshi ko'rgandan keyin Jibril alayhisalom yaxshi ko'radi. Jibril alayhisalom yaxshi ko'rgandan keyin osmon ahli yaxshi ko'radi. Osmon ahli yaxshi ko'rgandan keyin yerdagi odamlar yaxshi ko'radi. Demak, rasuliga ergashish tamomiy yer kurrasida muhabbatga erishlikdir. Bu hayotdagi tajriba sahoba radhiyallohu anhum ajma'inni hamma odamlar qiyomatgacha duo qilishadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ya ular ergashgan edilar. Ular ergashib, mol davlatlardan voz kechib, Madinaga hijrat qilishdilar. Ular rasuliga ergashib, hamma vujudlari bilan ergashgan edi. Alloh subhanahu va taolo ularning qalbiga rasulining muhabbatini hamma narsaning muhabbatidan afzal qilgan edi. Ular payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning hatto jannatda birga bo'lolmasligini o'ylashib, o'zgarib qolishardilar. Chunki u kishining martabalari baland deb, bizning martabalarimiz past deb shunchalik muhabbat qilishardilar. Man ahabba qawman hushira fi zumratihim, so'zlarini eshitishganlardan keyin quvonishdilar. Kim bir qavmni yaxshi ko'rsa, ularning jamoatda mahshada turadi dedilar. Al mar'u ma'a man ahabba dedilar. Kishi yaxshi ko'rgani bilan dedilar. Alloh subhanahu va taolo was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه برنچ مهاجرلار مكة'dan Medine'ye hicret qilganlar ularning qabul qilib olgan ansorlar va ularga qiyomatgacha ihson ya'ni Allohni ko'rib turgandek yo Alloh ko'rib turibdi degan e'tiqoddek e'tiqod bilan ularga ergashgan kishilar Alloh ulardan rozi bo'ldi. Ular Allohdan rozi bo'ldi deydi. Bo'lishdi. Ya'ni demak, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashishlikka buyurilyapti. Va shun bilan birga was-sabiqunal avvaluna minal muhajirin vallazina taba'uhum bi zamira birinchi muhojirlarga, Makkadagi muhojirlarga, ansorlarga ergashganlarga Alloh subhanahu va taolo o'zining rizosini va'da qilyapti va ular Allohdan rozi bo'lishadi deb Alloh va'da qilyapti. Demak, bir Allohning muhabbatiga sazovor bo'lish bu odamlarning muhabbatiga ham sazovor bo'lishdir. Qiyomatgacha sahobalarning haqqiga duo qilib o'tamiz. Bu nimaning natijasi? Ular Allohning muhabbatiga sazovor bo'lishgan. Ammo bir kishi odamni rozi qilaman deb turib odamlarni ko'ynini olaman deb Allohni buyrug'ini tark qilsa, Allohni g'azabini keltirsa, Alloh unga shu odamlarni g'azablanadigan qilib qo'yadi deydi. Mana hayotda ko'ring. Birovni ko'ynini olaman deb shariatdan chiqing yashini. Na'uzubillah. Shu kishini ko'ynini olaman deb shariatga xilof ishni qilgan bo'lsangiz, Alloh sizga ana shu odamni g'azablantirib qo'yadi. Mana bu narsani biz bilmoqligimiz kerakki, birinchi Allohni muhabbatiga sadovat bo'lsak, Allohning himoyasiga kiramiz birodarlar. Mana bu Sufyon as-Savri. Ya'ni Sufyon as-Savri rahimahulloh bu kishi tobiinlardan, muhaddis ulamolardan
bu kishi aytgan ekanlarki, istavsu bi ahli sunnati khayran fa innahum murada. Ahli sunna, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlarga amal qilgan kishilarga yaxshi iqlilar, chunki ular g'ariblar degan ekanlar. Va aytgan ekanlarki, ila balagaka an rajulin bil mashriqi sahibi sunnatin va akhara بالمغرب فابعث إليهما السلام وادعو لهما ما أقل أهل السنة والجماعة بر كشي حق دا مشرقتا مشرقتا ترجان بر أدم حق دا صاحب سنة صاحب سنة السنة إيجاسة سنة كعمل قلجان أدم ديجان خبر يتكيلجان بسا باشكاسة مغربتا بسا شنو صاحب سنة سنة كعمل قلجان أدم ديب shu so'zni senga yetib kelsa, sen shunchalik uzoq joyda bo'lsang ham, shunga bir salom yo'llab qo'yginki, unga duo qilginki, ahli sunnat va jamoa qanday ham kam degan ekanlar. Biz jamoalar bor birodarlar. Ko'pchilik mana masjidlarda jamoatlar bor. Lekin avval ahli sunnat, sunnat ahli bo'lish kerak. Va sunnat ahlidan jamoa tashkil bo'lish kerak. Mana shu narsa Alloh subhanahu va taoloning g'arib jamoasi va shu madadini beradigan jamoadir. Hozirgi vaqtda masjidlarda shunday juda ko'p jamoalar bor, lekin ular ahli jamoa faqat, ahli sunna emas birodarlar. Avval ahli sunna bo'lib turib, shundan keyin ahli sunnatdan jamoa tashkil topish kerak. Shunda Allohning madadi shularda bo'ladi. Biz mana bu haqda nihoyat darajada ko'p shu so'zni takrorlab bilmoqligimiz kerak. G'ariblik ba'zi turlariga ishora qilib o'taman. Birinchi, shariatning ba'zi yo'llari g'arib bo'lib qoladi. Odamlarga notanish bo'lib qoladi. Ma'rufga buyurish, munkardan qaytarish hozirgi vaqtda g'arib bo'lib qolgan birodarlar. Ma'ruf nima? Shariatning buyurgan ishlari. Munkar nima? Shariat qaytargan narsalar. Shariat buyurgan narsaga buyurish, shariat qaytargan narsadan qaytarish, hamma turlarini biz birodarlar aytish yo'q bo'lgan. Masalan, o'zimizni olib ko'rsak, namozga buyuraymiz. Ro'zaga buyuraymiz, ammo shariatning boshqa holatlarini hammasini bayon qila olmaymiz birodarlar. Balki odamlar o'rtasida shariatning to'la yo'llarini bayon qilishlik g'arib bo'lib qolgan birodarlar. Masalan, bir kishi shariatning bir hukmiga amal qiladi. Va shun bilan kifoyalanadi. Boshqa yo'lini aytsak, u quloq solmaydi, g'arib. Bir tomondan sunnatga amal qilgan, ikkinchi sunnatni aytsak, uni qabul qilmaydi birodarlar. Balki u havosiga to'g'ri kelib qolgan sunnatingizga juda amal qiladi. Mana shu o'rinda ham bizlarning diyorlarimizda juda ko'p sunnatlar g'arib bo'lib qolgan birodarlar. Ahli sunna tabiatan sunnatga amal qilgan kishilar albatta g'arib bo'lib qoladi. Ikkinchisi makonning g'aribligi. Islom ba'zi o'rinlarda g'aribdir birodarlar. Ko'p joyda deb aytsak xato qilmaymiz. Biror bir kishi bir diyorga borsa, o'zining masjididagi bir holatni topa olmaydi. U yerda islom g'arib birodarlar. Ko'p joylarda, ba'zi mahallalarda nihoyatda islom g'arib. Islomdan gapirsak, boshladi yana oxiratdan gapirishdi deydi. Qo'rqib qolasanmi bizni deydi. Ular hech islomning qaysi hukmini aytsiz tushunmaydi. Islom ba'zi o'rinda gapirsak tushunadigan odamni bo'lishligi bu juda baxt saodat birodarlar. Ba'zi joylarda islomni gapirsak, islom bu yerda g'arib. Zamonning g'aribligi. Ba'zi davrlarda islom g'arib bo'ladi. Davrlar o'tishligi bilan islomni odamlar tushunib ham qoladi. O'tgan ba'zi ulamolarimizni Alloh rahmat qilsin, haqiqat bilan sunnatga amal qilib o'tgan ba'zi ulamolar shu zamonlarda juda g'arib bo'lishdilar. Haqiqatni bayon qilishlariga hech bir qabul qilmagan odamlar bilan birga yashashdi. Alloh subhanahu va taoloning rahmati bo'lsin ularga.
Mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam merosga chiqqanimda ba'zi payg'ambarlarni ko'rdimki, ummatlari oz. Ba'zilarnikini ko'rdim, nihoyatda barmoq bilan sanaydigan. Ba'zilarnikini ko'rdim, ikkita, ba'zilarnikini ko'rdim, bitta. Ba'zi payg'ambarlarning ummati yo'q payg'ambarlarni ko'rdim dedi. Shunchalik da'vat samarasida birodarlar biror bir kishi dinini, da'vatini qabul qilmagan kishilar ham bo'ldi. Juda ham g'arib bo'lishlar payg'ambarlar Allohning rizosi bo'lsin hammalariga ular g'urbatning eng yuqori qismini ko'rib o'tishdilar. Alloh subhanahu va taoloning bu irodasiki ularga ergashgan odamlar o'zlarining boshlariga g'ariblik tushgan vaqtida payg'ambarlar Allohning yaqin do'stlari shunchalik g'aribligini bosib o'tganligini ko'rib o'zining sen kimsan? Sen albatta haq bu yo'lda bo'lsa bu hech narsa boshingdan kechirmayapsan deb o'ziga taskin berishligi uchun bo'lsa kerak Alloh subhanahu va taolo shunday iroda qildi. Undan tashqari payg'ambarlar yo'li barhaq bo'lib qoldi. Boshqalarning yo'llari hammasi yo'qolib ketdi. Yunon davlatlari 1000 yil hukm surdi. Ularning hozirgi vaqtdagi odamlardan bir narsa tarixidan so'ralsa hech qanday asar qolmadi. Faxrlangan Abu Jahllar bularning hammasi mal'un bo'lib tarixda qoldi. Haq yo'lda bo'lgan odamlar, agar fi davrida zaif bo'lgan bo'lsa ham, bular kelajak davrlarda nihoyat darajada odamlarning suyumlik kishilarga aylandi. Ular to'xtamasdan ko'z yoshi bilan duo qiladigan kishilarga aylandi. Umayyat ibn Xalaf mal'un bo'lib qoldi. U kishining uning qo'lida qul bo'lib turgan Bilal Habashi qiyomatgacha bo'lgan muazzinlarning shayxi ustoziga aylandi. Bilal Habashini bilmagan xonadon qolmadi birodarlar. Alloh subhanahu va taoloning izzati mana bu tarafda. Insonning boshiga tushgan g'urbat qanchalik qattiq bo'lsa, Alloh tarafidan beriladigan izzat ham shunchalik bo'ladi. Bu dunyoda birovning nomini esladi nima yo'q, eslamadi nima? Bizning eslashligimiz bilan ular ulug' bo'lib qolmaydi. Bizning eslamasligimiz bilan ular kamayib qolmaydi. Lekin Alloh subhanahu va taoloning hali mukofoti ularni kutib turibdi. Ko'plari mukofotlarning bir qismini olishdi. Ularni boshqa katta mukofotlar yana kutib turibdi. Shunday g'ariblar borki, hayotda ularning nomlari ham qolmadi. Ammo Alloh subhanahu va taoloning mezonida ular nihoyatda ulug' zotlar bo'lib qoldi. Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu Qodisiyya Fors hukmdorligiga lashkar jo'natganlarda u yerdagi jang nihoyatda qattiq bo'ldi. Chunki yer yuzidagi eng katta hukmdor Fors hukmdori edi. Bunga Qodisiyya jangi deb ataladi. Shunga nomonim bu muqarrin bu kishini boshchiligida lashkar jo'natgan edilar. Borganlarida deda Qodisiyyada ko'p voqealar bo'ldi. Qodisiyya jangida hatto mana ba'zi bir og'ir shahidlar bo'ldi. Nomonim va muqarrin ham shahid bo'ldi. Elchi jo'natildi. Alloh subhanahu va taolo islomga zafar berdi-da, Fors hukmdorligi tugatildi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning xalifalari Umar ibn al-Xattob juda oddiy edilar, biroq qanimasdi. Nomonim va muqarrin shahid bo'lganligi xabarini va islomning zafarini olib kelgan elchi kelyotganda Umar ibn al-Xattob har kuni Madinaning tashqarisiga chiqib turadilar, kutib shu vaqtda xabar nima ekan deb. Jazirama issiqqa chidolmaydigan holatda qaytib kirib ketadilar. Shunda elchi keldi. So'radilarki, nima xabar ey elchi deganlarda, Alloh subhanahu va taolo islomga zafar berdi. Nomonimni muqarrin shahid bo'ldi deganlarda, bu kishi inna lillahi va inna ilayhi roji'un deb yig'ladilar. Yelkalari hatto boshlariga yetadigan darajada qattiq yig'ib tushdi kishini. Shunda Umar ibn al-Xattobning xalifaligini bu elchi bilmasdi. Shunda hammalari shaharga kelishlar bilan Amirul Mu'minin deb salom berganlardan keyin meni xabardor qilmoqchisiz Amirul Mu'minin deganlarda zarar yo'q dedilar. Ko'p yig'laganlar turganlarni ko'rib, deyarlik mashhur kishilardan nomonim va muqarrindan boshqalari shahid bo'lgan yo'q, ko'p g'amgin bo'lmang deganlarda, siz taniydiganlardan faqat nomonim va muqarrin shahid bo'ldi deganlarda Umar ibn al-Xattob bu elchiga qarab aytdilarki, "Ey" dedilar, "nodon Umarning tanishligini ularga nima manfaati bor edi" dedilar. Ularni shahidlik bilan mukarram qilgan zot ularni yaxshi taniydi dedi.
ularning nasablarini ham taniydi, ularning nomlarini ham taniydi. O'zini shahodat bilan mukarram qilgan zot o'zi oxiratda mukarram qilishligini biladi. Meni tanishligim yo tanimasligim nima ahamiyati bor dedilar. Haqiqatda ham birodarlar, men shuni ko'p eslatgim keladiki, bizning jamoalarimizning ichida ham shunday islomga xizmat qiladigan kishilar borki, uni shohratli odamlar bilmaydi. Nomini ham bilmaydi, nima qilganligini ham bilmaydi. Bilishligining hech manfaati yo'q birodarlar o'zi. Uning shunday islomning xizmatini shunday qilishlik bilan mukarram qilgan zot ularni nihoyatda yaxshi taniydi. Ularni nihoyatda mukofotni berishlikni yaxshi taniydi. Ularning shunday maxfiy qilishlikka yo'llagan zot o'zi yaxshi taniydi. Shuning uchun shunday jamoalardagi g'ariblarga jannat bo'lsin ularga. Chunki bu g'ariblar o'zlarining riyokor bo'lishligini xohlamaydi. Alloh subhanahu va taolo mana bu darsimizga amal qilishlikka Alloh tavfiq bersin. Men darsimizni avvallarda bir g'ariblar haqida darsimni bir qismiga cheklanganidan, agarchi sahih hadislarning iboralarini o'qib bermaganidan unda shu bugungi darsimizni shunga bog'lagan bo'ldikki, darsimizda g'ariblar kimligini yaxshi bilib olishimiz kerak. Hammamiz g'aribman deyishga haqqimiz yo'q. Modomiki odamlar sunnatlarni buzgan kishilarning orasida sunnatlarni ihyo qiladigan kishi bo'lolsak, shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytgan g'ariblardan va jannat bo'lsin degan g'ariblardan shunda bo'lamiz birodarlar. Sizlarki kitobi sunnatga yashiriblar ijmo sahobalarning ijmosi va qiyosga ergashishi haqida qiyosni nima ekanligini aytib bersangiz debdilar. Qiyos shuki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bitta misol keltiramizda shu misol bilan o'ziga tushunib oladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdilarki, bir kishi bir joyga sovchi jo'natgan bo'lsa, shu sovchi ajralguncha ular bir-biri bilan, ya'ni buni bermaymiz deb aloqasi uzilmaguncha ikkinchi odam sovchi jo'natmay tursin dedilar. Bir adovat shunga o'xshagan narsalar paydo bo'lib qolishi mumkin. Shunda bu hadisning iborasi. Shu mazmunini aytdik. Shundan ulamolar qiyos qilib, bir kishi bir narsani savdo qilib turgan bo'lsa, shu to'g'ri ikkovi savdoda kelishmaydigan bo'lib ajralmaguncha ikkinchi odam xaridor bo'lmasin degan narsani chiqarishganlar. Mana bu qiyos bilan chiqqan. Qiyos mana bir-biriga o'xshaydi. Taqqoslash degani. Lekin taqqoslanayotgan narsa bir o'xshashligi kerak bir-biriga. Biz bu yerda bir kishi uzunroq xat yozibdilar. Bu Qur'oni Karimni hadis sharifni to'la-to'kis ma'nolariga tushunadigan ilm egalari dinni haqida o'ylash o'rniga butun o'z foydasini o'ylab tijoratga berilib ketishgan deb gapiryaptilar. Endi bu tijoratga berilib har bir narsada birodarlar o'zini me'yori bor. O'ziga halol kasb topib, dinni yo'lini tashlab, boshqa ishlar bilan mashg'ul bo'lib ketishlik bo'lmaydi birodarlar. Boshqa ishda mashg'ul bo'lishlikni islom man qilgan emas, lekin dinni tashlab turib mashg'ul bo'lib ketishlikni man qilgan. Shuning uchun bilishimiz kerak. Buni albatta bularga nasihat qilinish kerak. Ikkinchidan shuki, sunnat yo'lida yuribmiz deb da'vo qilgan odam sunnatlarni amal qilsa davosida to'g'ri bo'ladi. Sunnatlarga amal qilmasdan sunnat yo'lida yuribmiz degan odam kazzob bo'ladi bu. Bo'lsa mumkin emas narsalar. Bizda ko'p odamlar sunnat yo'lida yuribmiz deb, masalan, sunnatga sunnat nima ekanligini bilish kerak. Sizlar misvosni ayollar ham tutsa bo'laveradimi deb so'rabdilar. Albatta ayollar misvosni tutadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'proq misvot tutib berganlarda Oyishonamiz yuvmasdan tutardilar shuni. Va inim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ba'zi vaqtda misvotni chaynab, uchini yumshatib ham berardilar shuni. Misvotni tutishlari kerak bo'ladi. Sochni oldirsa bir kishi unga Allohning rahmati bo'lsin degan hadis bormi, sahihmi deb so'rabdilar. Sochni oldirganga 3 marta Allohning rahmati bo'lsin deganlar u haj muddatida, hajda, umrada birodarlar. Hajga borganda oldiradi. Shunda sochni to'la oldirib, xalq ya'ni kirib oldirib olgan sochni oldirib olganlarga 3 marta rahmati, Allohning rahmati bo'lsin dedilar. Sochni qisqartirganlarga 1 marta Allohning rahmati bo'lsin dedilar. Allohning rahmati bo'lsin sochini kirib oldirganlarga dedilar hajda. Takror aytamiz. Shunda sochni qisqartirganlarga hammi dedi.
tepadan sochini oldirgisi kelmaydi hajga borganlari. Alohida shu hajga borganlar siz sochini ham Rabbining buyrug'iga bo'ysinib oldirib tashlashga menga bizning nafsi ashidan shaytoni bilan billa ketadi tepadan. Shunda qisqartirganlarganmi dedilar, qirib oldirganlarga sochini dedilar. Yana qisqartirganlarganmi dedilar, qirib oldirganlarga dedilar. To'rtinchisida qisqartirganlarga hammi deganlarda mayli qisqartirganlarga. Ana shu hadisning mazmuni. Ruku qilgan vaqtida qayerga qarash kerak deb so'radilar. Ba'zilar ikkita boshmaldoq panjasiga qarash kerak deyiladi. Ba'zilar sajdaga yotib qarab turaveradi deyiladi. Bir odam sarimsoq yeb qo'ygan bo'lsa, jumaga kelishdan ilgari bilmasdan deydi, nima qiladi desa, shunda nihoyatda og'zini yaxshi yuvib kelaveradi, boshqa iloji yo'q. Esdan chiqib qolgan rufi'an ummatil xato'u va nisyon, xato bilan nisyon esdan chiqarib qo'yishlar ko'tarilgan. Esdan chiqarib qo'ygan ishlarni nomlaydi. Birodarlar, bu yerda kashandalik to'g'risida savol qilishdilar. Biz endi kashandalik haqida buni gapirishligimizga hojat yo'q. Buni bir birorta bir kashandalikda foyda degan odam yer yuzida yo'q birodarlar. Kashandalar o'zi ham buni zarar deb bilishadi. Lekin nafs havoga kirib, giriftor bo'lganlikdan shu narsaga giriftor bo'lishgan. Biz bu narsani tayyibotlardan deb bilmaymiz. Shuning uchun kashandalikdan xabar qilamiz. Bunga nechta hujjatlarni hammasini aytib o'tilgan, kashandalikdan chetlanishlik kerak bu narsa. Mu'min odam og'ziga misvoq tutishligi kerak. Misvoq bilan xushbo'ylanishligi kerak. Namozlarda xushbo'yni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yaxshi ko'rganlar, maloikalar bular xushbo'yni yaxshi ko'rishadilar. Albatta kashandalikni maloikalar emas, o'zi faqat bu birodarlar to'g'ri mu'min odam ham buni badbo'yligiga chidab turolmaydi. U bu kashanda odamni albatta maloikalari bo'lmasligida shak shubha yo'q birodarlar. Bu kiroman kotibin majbur endi ularni yozib turishlik. Surma haqida so'rabdilar. Surma albatta surma qo'yganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Bular sunnati zavoidlardan. Bir odam oxiratga surma qo'ymay borsa, javob bermaydi. Ya'ni surma qo'ysa savob bo'ladi albatta. Bir kishi so'rayaptilarki, meni dadam qari bo'lib qolgan. O'tirsa turishlari qiyin juda. Shunga qaramasdan u kishi oilaniga qarashlik uchun ishlaydilar. Shuning uchun men bo'lsam bu yerda o'qing, o'qish bilan uyda o'qing deydilar. Shu o'qish bilan ovoraman. Shu o'qiganim yaxshimi yoki shu dadamga yordam berganligini yaxshimi? Agar dadasi aytsa-ki, sen shunga yordam berishing kerak desa, bunday qariya ota-onalar bor odamlar yordam berib turib, albatta o'qish kerak. Yordam berish degani birodarlar 24 soat yordam bermaydi ham. Albatta u odam bir dam oladi, ovqat yeydigan vaqti bo'ladi, ish qiladigan vaqti bo'ladi. Shu ish qiladigan vaqtida yordam bersin. Boshqa vaqtda ilmni o'zi dadasining oldida turib o'qigani ma'quldir. Dadasiga itoat qilsin. Dadasi shunchalik e'tiqodli dadasi bo'lgandan keyin uni g'animat bilsin mana. Ba'zi bir kishilar aytadilar-ki, ba'zi bir kishilar ikkita uylangan. Shu uylangani onam rozi emas. Shu onam rozi emas, shuni nima qilsin? Shu shariat bergan huquqidan foydalanishingiz desa, shariat buni ikkitani olishlikni vojib qilgan emas. Onasiga itoat qilishlikni vojib qilgan. Demak, ruxsat bo'lgan narsada biz ruxsatni tashlaymiz va onamizga itoat qilamiz. Odam alayhissalomning yaratilishligi haqidagi bo'lgan ma'lumotlar kitob sunnat sahih kitob sunnatdan tashqariga chiqmasligimiz kerak. Odam alayhissalomni Alloh subhanahu va taolo fitroqdan yaratdi va o'zining ruhini kirgizdi va u kishidan juftini yaratdi, shu bilan insonlarni dunyodan taratdi. Mana shunday tushunishimiz kerak. Endi bunda bu bir nurdan bu boshqa narsadan bu bunaqadan desa nafsga xilof bo'ladi. Ya'ni u kishini loydan yaratdi. Qur'on bizga shu narsani bayon qilyapti. Hozirgi olimlar loydan ham yaratilganmidi deb yurishuvdi. Endi insonning tarkibida tuproqning tarkibidagi hamma modda bor ekan. Va shu narsadan keyin inson o'zi yana tuproqqa qo'shilganda o'zining asliga qo'shilib ketgandan keyin buni ajratib bo'lmaydigan bo'lib qolgandan keyin indashmay qolaverdi mana. Alloh subhanahu va taolo hammamizni ham haq yo'lda barqaror qilsin. Alloh subhanahu va taolo o'tgan vaqtda gunohlarimizni mag'firat qilsin. Ibodatlarimizni Alloh qabul qilsin. Alloh taolo islomga yordam beradiganlardan qilsin. Haq yo'lga yordam beradiganlardan qilsin. Alloh subhanahu va taolo haqni bilmay yurganlarga ham bildirsin. Alloh subhanahu va taolo birodarlar shularda haqqiga duo qilaylikki, haqni ko'p odam bilmay yuribdi. Shularni Alloh taolo bildirsin va shu
cehennem yolundan çıkarsın, cennet yolundan alıp ötüp koysun. Allah subhanehu ve teala şu dersimizi devam etsin.